بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. محترم عزيز إقراوس كنامي جزيلي وكنامي وكلام محترم عزيز وباسم الله الله بارك علينا رعز وزن فزيلات لك كتلار ده هنا سيز عزيزار لن مكة المكرمة ده دي دولاش قرب قيقان عبدالنزجا حملار سنالار بزن. Mana azizlar, orzu qilib kutgan haj kunlari yetib keldi. Mana inshaalloh Zulhijja oyini 7-chi kuni, ya'ni Yawmut Tarviya kechasi ham kirib keldilar. Bugun inshaalloh mana hozirdan hojilarimizni ihromga kirgizib, mana bu avtobuslarga o'tirgan holatlarida inshaalloh chiroyli holatda hammamiz kuzatib qo'yamiz. Ilohim, kim havas qilib turgan bo'lsa, hammalariga Alloh azza va jalla shunday muqaddas haj safarlarini, muborak haj safarlarini Alloh nasib etsin. Mana Xudo xolasa hojilarimizni diyorimiz bo'ylab birinchi bo'lib O'zbekiston diyoridagi Toshkent shahri nariga binoda Farg'ona viloyatini birinchi guruhlaridan boshlab navbat chiqish o'radi inshaalloh. Demak azizlar, eng qiziq jarayonlar biz bilan bo'ladi. Hayajonli lahzalar boshlandi. Mana hojilarimiz ihromga kirishgan. Duo qilib turasizlar azizlar. Betoqlarni ko'rib, guruhni ko'rib olib, oradagi odam aralashmasligi uchun shunaqa qilib bo'lyapti. Hozir kirakat ihrom namozini o'qib niyat qilib talbiya aytib shunday holatda namozchilarimiz inoga chiqishdan oldin harakat qilyaptilar. Alloh qabul dargoh aylasin. تقبل الله منا ومنكم. Ana muhtaram azizlar, navbat-navbatdan hojilarimiz Mino vodiysiga qarab ketyaptilar. Alloh qabul dargoh aylasin. Bog'lagan haj ihromlarini Alloh hajji mabrur qilsin.
والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك Elhamdülillah, buna o gemek birlik azlar. Oğları bulan. Alıyız. Abdurraştaka sekirrak, sekirrak. Oy Abdurraştaka. Arkada olaram yetip olsun. Azlar bana Mina Vadisi şu. Ana yozib qo'yilgan Farg'ona viloyati ayollar deb, ayollar alohida, erkaklar alohida chodirga bo'linib ketadi. Mana hozir ko'rishimiz mumkin qaymalarni ham. Mana sharoitlar, yo'llar. Mana Ana shu yerda to'xtatib tursangiz, nimalar ham yetib oladi, ha? Ayollar kiryaptimi? 422 ta alaymi bu? Haydanglar. Haydanglar. Ulug'lar. Zor. Yaxshi ketyapsizlar. Ravdatda nima gaplar? Tadam azizlar mana konditsionerlar ishlab turibdi. Qaymalar hozir adashmasak 230 talik qaymaga joylashamiz. Okay.